Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Demak, bizda yana zakazlarimizni qabul qilib oldik. Mana shunday накладной lar asosida zakazlarimiz keladi. Qonuniy O'zbekistonda 18 yil bo'lyapti, ya'ni Faberlic onlayn magazinini ochilganiga. Siz ham o'zingiz biznes boshlash uchun yoki bo'lmasam o'zingiz oilangiz uchun mahsulotlar xarid qilish uchun, demak, aynan mana shu onlayn magazinga bemalol a'zo bo'lishingiz mumkin. Hozirgi katalogda shunaqangi zo'r aksiyadan foydalandim o'zim oilam uchun. Demak, savdoyim uchun ham mana shunday mahsulotlarni sovg'aga oldim. Aynan Ummu seriyamiz bor bizda, ya'ni bolalar uchun, demak, shampunlarimiz, balzamlarimiz, гель для душа larimiz shunaqangi zo'r chegirma ketyapti. Aynan bu mahsulotdan bir dona xarid qilsangiz, bu mahsulot sizga sovg'a tariqasida kelyapti. Ajoyib imkoniyatni qo'ldan boy bermang. 90 689 45 raqamiga Telegram, WhatsAppdan yozsangiz, batafsil ma'lumot yetkazaman sizga.